بسم الله الرحمن الرحيم. Üçüncü ayette yeterli. Dördüncü ayet. وَاللَّائِ يَئِسْنَ مِنَ الْمَحِيضِ مِنْ نِسَائِكُمْ اِنْ اِرْتَبْتُمْ فَعِدَّتُهُنَّ ثَلَاثَةُ أَشْهُرٍ وَاللَّائِ لَمْ يَحِضْنَ وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَنْ يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا ذَٰلِكَ أَمْرُ اللّٰهِ أَنْزَلَهُ إِلَيْكُمْ وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا Ve ayollarından hayızdan kalganları, hayızdan ümitte üzgenleri bulsa, agar ularının işlerde şakka çüseyinler, kanaka bularken ularının iddiası edip, unaka ayollarının iddiası 3 aydır. Vahut şunindeki bir ayollar hala hayız kurmagan ayollar bulsayam, ularının iddiası ham 3 aydır. Ve hamiledar ayollarının acali bulsa, yani iddiası, ular hamilelerini kuyunlarga kadardır. Ve kim Allah'a takva kılsa, Allah onge işiden yengilliği biradır. Mana şu Allah'ın amirleridir, onu sizlere çürdü. Ve kim Allah'a takva kılsa, onu Allah yamanlilerini kefalat kıladı ve onge acilini büyükletip biradır dedi. Ana şu bilen iddia ahkamları başlanı yaptı. Bu ayetin sebebi nüzulde zikir kılınadı. İmam Tabari'de. Ubay ibn Ka'b radıyallahu anh'a yetediler. Ben ettim ya Resulullah. Ayollardan bir ayollar kaldı. Ularının iddiaları zikir kılınmayan ayollar. Adamlar şunu soru yaptı. Hayız kurmayan ayollarının iddiası kana kabul adı. Hayızdan kalan ayollarının iddiası kana kabul adı. Homiladorlar iddiasi qanaqa bo'ladi deb savol berdim. Shunda mana shu oyat tushdi deganlar. Hayzdan qolgan ayollarni, hayz ko'rmagan ayollarni va homiladorlarning iddasini tushuntirgan oyat tushdi. Chunki bular hech qaysida hayz yo'qda, uch hayz bilan belgilasak bularni. Idda to'rt xil bo'ladi. Birinchi idda homiladorlar iddasi. Homiladorlar iddasi shuni bilaylik, hamma vaqt homilasini tug'ish bilan bo'ladi. Bitta taloq olganmi, uchta taloq olganmi, eri o'lgandan idda o'tiribdimi, undan qat'iy nazar. Hamma vaqt bir ayol homilami, uni iddasi homilani tug'ish bilan o'lchanadi. Bu umumiy. Ikkinchi bu o'sha taloq surasini mana hozirgi 4-chi oyatiga binoan dalil. Ikkinchi idda hayz ko'radigan ayollarda iddasi u 3 hayz. Uni dalili Baqara surasining 228-chi oyati. Inshaalloh hali o'tamiz tafsirini. 3-chi idda u hayz ko'rmaydigan ayollarning iddasi. Ular ikkiga bo'linar ekan. Birinchisi hayzdan qolgan ayollar qarilik sababdan. Ikkinchisi hali o'zi hayz yoshiga yetmagan yosh qizlar iddasi. Bularning hammasining iddasi mana shu Taloq surasining 4-chi oyatiga binoan 3 oy bo'lar ekan. Bu 3-chi iddami? 4-chi idda eri o'lgan ayolning iddasi. U to'y 10 kun. Illa homilador bo'lsa, u ham yuqorida aytdik, homilasini tutquncha. U ham Baqara surasining 234-chi oyatida o'tamiz hali. Eri o'lgan ayollarning iddasi to'rt oy mumkin ekanligini. Undan bitta istisno bor dedik, nima? Homilador vaqt ayolning. U homilasini tutquncha. Bu ehtimol bir necha daqiqa bo'lishligi ham mumkin, eri o'lgandan keyin. Iddasi tugab ketaveradi tutquncha. Ehtimol hali 9 oy bo'lsa, 9 oy bo'lishligi mumkin. Al-muhim islomda mana qarang. Har ayolning holati har xilligini inobatga olib, ularga har xil iddalar joriy qilingan, to'rt xil idda. Iddadan maqsad nima? Bu to'rt xil iddani hammasidan oxir oqibat maqsad ayol o'sha sobiq eridan bachadonida homilasi bormi yo'qmi, shuni aniqlash. Ayolning holati har xil bo'lganligi uchun shunga yarasha hukm qilindi bunga. Bu islomdagi ayollarga nisbatan adolat deyapmiz. Ayollarning huquqi hammasiniki batafsil bayon qilinganligidan. Ammo endi dunyoviy qonunlarga qarang. Idda degan narsaning o'zi yo'q edi. Bizda konstitutsiyada zikr qilinadi. Konstitutsiyani 40-chi moddasida Oila kodeksini. Ayol eridan ajrashgandan keyin sud 6 oy ichida ularni yana yarashtirishlik imkoni bor deydi. Bu qonunni adolatsizligini qarang deyapman. 6 oy ichida u homiladormi yo'qmi?
bu qanaqa ayol o'zi hayz ko'radimi yo'qmi qiziq yo'q ekan. 6 oy ichida u bilan yarashtirishlikka imkon berishligi sudyaning haqqi bor deydi. Yoki yana 60-moddasida o'sha oila kodeksini aytadi. Er xotindan ajratilgandan keyin nikohi buzilgach 300 kun ichida agar o'sha ayol farzand ko'rsa, o'sha farzandi nikohida tug'ilgan bo'lar ekan. 300 kun nima degani? 10 oy degani. Va agar o'sha 300 kun ichida u ayol boshqa erga tegan bo'lsa, u ikkinchi er ham bolani o'ziniki qilishligi mumkin ekan. Bu adolatsiz qonunni qarang debman. 300 kun 10 oy degani. Bu yangi er ham uni u erga tegishligi mumkin ekan ham yana homila paytida. Birovni bolasini o'zining suvi bilan sug'orishi mumkin ekan. Hidda degan narsa yo'q. Yana keyin uni bolasini egallab olishligi ham mumkin ekan. Illoki sobiq er yoki uni xonadoni uni talab qilsa, bizni bolamiz bu deb haqqi bor ekan. Bu qanaqangi ahmoqona qonun bu? Birovni bolasini birov sug'orib yuraveradimi? Bugun iddasi tugamay erdan chiqib erga tegib yuribdi deb islomda yurganlarni malomat qilib tuhmat qilayotganlar o'zingni konstitutsiyangdagi mana oila kodeksini deyapmiz. 60-moddasini qarab mana shu qonun turibdi. O'zing konstitutsiyang ijozat berib qo'ygan ekan-ku. Bu qonunlar mana shu botilligiga dalil. Allohni hukmi unaqa emas. Hamma ayolni bir xil qilib bitta qozonga solib qo'yib 300 kun yoki 6 oy degan gap tiqib qo'ymagan. Hammasini alohida alohida ajratib beryapti ular iddasini ahkomlarini. Endi kelib ular sizga ayollar huquqidan bahs qilaman deydi sizlar. Islom ayollar huquqini bermaganmish. Seni konstitutsiyang bermagan ayollar huquqini hammasini bitta qozonga solib qo'yganlar. Endi mana shularda batafsil hukmiga kiramiz. Birinchisi hayzdan qolgan ayollar deyapti. Ayol kishi hayzdan qolish yosh bilan belgilanmaydi. Kimdir 50 yoshda, kimdir 60 yoshda hayzdan qoladi ayollar. Bu hamma ayolning o'zining holatiga qarab bo'ladi. Keyin aytibdiki Alloh inirtabtum. Agar shularning hukmida shak qilsanglar debdi. Endi savol tug'iladi. Modomiki iddadan maqsad homila bor yo'qligini bilish bo'lsa, hayzdan qolgan ayol homila bo'lmaydi-ku o'zi shunday ham deyish mumkin kimdir. Unga idda nimaga kerak? Unday emas. Hayzdan qolib ham homila bo'lib qolishligi mumkin. Bunga bitta katta dalil sora olamiz. Ibrohim alayhissalomning ayollari hayzdan qolgandilar, lekin homilador bo'ldilar. U kishi ham shundan ajablandi. Qaragan chog'imda tug'imanmi endi, erim ham chol bo'lib qoldi deb. Lekin Allohning amridan ajablanmadi ishdi. Shuning uchun ham ehtiyot shart homila qorishib ketmasligi uchun, u kimni bolasi nasab buzilib ketmasligi uchun hayzdan qolgan ayolga mana 3 oy idda buyurilyapti eridan ajrashsa. Chunki 3 oyda hayz kelish kerak bo'lsa keladi. Va hayz kelmagan taqdirda ham homila o'zi aniq bo'ladi. Qimirlashni boshlaydi. Ayol ko'ngli aynib his qiladi homilasini. Bu yashirinmaydi. G'oliban ya'ni. To'g'ri, ba'zi ayollar aytishi mumkin, 6 oygacha men homilam deb yurganman deb. U istisnoiy holat. Islomda g'olibga hukm qilinadi. Ya'ni aksar holda 3 oyda aniq bo'ladi o'zi. Homilasi bor yoki yo'qligi. Keyin shuni bilaylik, islomda bu zamonaviy narsalar bilan tekshirib hal qilish yo'q. Kimdir aytishi mumkin-da dunyoviy qonunlarni himoya qilib. Ha, seni islomingda 6 oy kutsa, yoki 3 oy kutsa, yoki 3 hayz kutsa, ha biz hozir rivojlanib ketdik. Shunday bir apparatga solamiz, chiqarib beradi homilasi bor yoki yo'qligini deyishligi mumkin. U bilan o'lchanmaydi. Chunki bugungi kunda shu erkak urug'ligini isbotlashyapti. Ayolni bachadoniga kirib haftalab ehtimol oylab yashashi mumkin. Seni apparating uni bilolmaydi. Urug'lik yashayaptimi yo'qmi uni ichida. Ayolni ichida urinashib olib, keyin u urchishligi mumkin. Shuning uchun ham apparatga solib ko'rib, idda yo'q ekan, idda tugadi, homila yo'q ekan deyilmaydi islomda. Hayz bilan o'lchanadi, hayzdan qolgan ayol bo'lsa 3 oy bilan o'lchanadi. Chunki o'sha 3 hayzga teng taxminan 3 oy. Endi savol tug'iladi o'z qarang shu yerda. Hayzdan qolgan yoshdagi ayol idda o'tirsin deyilyapti. Tabiiyki bu hozir eri o'lgandan o'tirgan yo'q iddan. Chunki eri o'lgandan o'tirganda u 4 oy 10 kun uni Baqara surasida o'tamiz dedik. Bu hozir eridan ajrashgandan o'tiryapti 4 oy 10 kun. Hayzdan qolgan ayol
yerdan ajrashadimi o'zi? Dunyomun joyi yo'q ekan. Xo'p, ajrashgandan keyin ham u bachadonning tozaligini bilib birovga erga tegadimi? Yomon joyi yo'q ekan buni chiqaraqanga. Ana shunchidan o'shani ham huquqini beryapti islom. Qari kampir senga o'zi idda nima kerak? Kimga ham tegarding deganligi yo'q. Baribir huquqi berilyapti. Inirtabtum agar shakka tushsanglar deydi. Nima degani bu? İki xil tafsiri bor buni. Birinchi tafsiri masalan ayol kishi o'sha hayzdan qolganda, lekin har xil suyuqliklar kelyapti ichidan. Pushti, qonga o'xshagan qizg'imtir, har xil narsalar kelyapti. Bu nima bu? Istihozami bu? Hayzmi? Shakka tushyapmiz. O'z hayz ko'rmaydi. Shunda 3 oy deb olamiz deydi. İkinci tafsir agar o'sha hayzdan qolganlar ayollarni hukmi nima o'zi deb so'rasanglar degani. Shakka tushsanglar degandan maqsad. Shu ikkinchi tafsir to'g'riroq. Chunki agar istihozaga o'xshagan qonlar kelsa, unaqa holatda ayolni kutish kerak bo'ladi. O'choy bilan hal qilinmaydi shuning. Chunki hayzga ham ketishligi ham mumkin. Mana shu ikkinchi tafsir Imom Toboriyning ixtiyorlari shakka tushsanglar degandan maqsad umuman o'zi shunaqangi to'liq hayzdan qolgan ayollarning hukmi nima deb ikkilansanglar, ularning hukmini 3 oy deb olinglar degan. Endi savol tug'iladi. Ayollar ba'zan kasallik sabab hayzdan qolsa-chi? Umuman emas. Yoki masalan emizikliligi sabab hayzdan qolsa. Unda Umar radhiyallohu anhu hukmlari bor. 9 oy kutadi deganlar, chunki homilaning tug'ilish muddati bu. Va unga qo'shimcha yana 3 oy kutadi deganlar, chunki hayzdan qolganlik muddati bu. Demak, 1 yil. 1 yil idda o'tiradi-da ayol, ana shundan keyin erkak tepki turadi. Emizikliligi sababdan hayz kelmayotgan bo'lsa yoki boshqa bir kasallik sababdan hayz kelmayotgan bo'lsa. Bu ixtiloflik masala, tafsiloti fiqh darslarida, lekin Umar radhiyallohu anhu hukmlari shunaqa bo'lgan. Xo'p, endi davomida aytayaptiki, Alloh faydatuhunna salasat ashhur, hayzdan qolganlarning iddasi 3 oy bo'lsa, wallai lam yahidna. Xuddi shunday hayz ko'rmagan ayollarning iddasi ham 3 oy deyapti. Yana bir de bir savol tug'iladi. Hayz ko'rmagan ayol erga tegadimi o'zi? Yosh qiz. Tegar ekan erga mana. U ajrashadimi erdan? Ajrashaver ekan ajrashsa agar. Bu tabiiyki hozir er o'lgandan idda o'tirgan yo'q. Chunki uni aytdik, turay mumkin u er o'lgandan o'tirgan bo'lganda. Eridan ajrashgandan o'tiribdi. Va yana bir de bir narsaga tanbih berishimiz kerak. Bu eridan ajrashib idda o'tirgani hali hayz ko'rmagan qiz. Dalilki u bilan qo'shilgan eri. Chunki agar qo'shilmay turib taloq qilib yuborilsa, idda yo'q. Ahzob surasining 49-chi oyatida kelgan bu. Famalakum alayhin min iddatin ta'tadun hadid Alloh. Agar bir ayollar bilan qo'shilmay turib taloq qilib yuborsanglar ularni, sizlar uchun ular idda o'tirishligi zimmasi emas ularda deydi. Burch emas. Demak, hozir bu hayz ko'rmagan qiz idda o'tirsin 3 oy deyilayotganligi dalilki eri bilan qo'shilgan bo'ladi. Bu dalilki deyapmiz. Hayz ko'rmagan qizga uylanish mumkin va u agar to'shakka yarasa qo'shilish mumkin. Ana shu joyda munofiqlarni, ateistlarni, vallazina fi qulubihim marof, Alloh oyatda aytgandek qalbida maraz borlarni sochi tikka bo'lib ketadi. Bularni qara deydi. Bular 8 yosh, 7 yosh qizlar bilan qo'shilishdan gapiryapti deydi. Va ana bular deydi, ana shunaqa qiladi o'zi deb tuhmat qiladi keyin. İslam'ı şu bilardı dedi. Buna bu adamlara getirebimiz. Sen bizde yaman kurganın yok. Allah hükmünü yaman kuruyorsan. Bunu kileylik, kılmeylik, ondan kat'i nazar Allah'ta hükmü bu. Kul mutu bi gayzikum deyin ona kengi adamlara. Alamilerden ölüp gidiyorlar. Battar buluyorlar. Hakalaysan mı? Hakalamaysan mı? İslam'ın hükmü şu. Bunlar da kendisi üstasına karasayız. 18 yaştan kiçkinasını vayaya gitmegen deydi. Endi buga voqelikka to'g'ri kelganda qani edi deysiz. O'zlaricha bular islomni ma'lumot qiladida 18 dan kichkinasini turmushga bersangiz voyaga yetmagan deydi. Kerak bo'lsa siz jinoiy javobgarlikka ham tortadi. Va o'shanaqangi nikohlarni norasmiy, nosahih nikoh deydi. 18 dan yoshini nikohlasa. Konstitutsiyaning 51-chi moddasida aytib qo'yibdi. Nikoh yoshiga yetmasdan turib nikoh haqiqiy emas degan. Voyaga yetmaganlar nikohi deydi 18 yoshdan kichkina bo'lsa. Endi aytyapmiz, bu gaplari ularda hayotiga to'g'ri kelsa qani edi?
Hayotga qarang. O'sha voyaga yetmagan deyotgan 17 yoshdan pastini qarang. U voyaga yetganlardan ko'proq narsani biladi jinsiy hayot haqida. Jamiyatning ahvolini qarang o'zing bilan. 13 yosh, 14 yosh qizlarda yigiti yo'g'i yo'q. To'g'rimi? Illa marrahimalloh iffatini saqlab qattiq bir tazyiq ostida ushlab turilgan oilalarda mustasno unaqalarda yo'q demaymiz. Bor, juda ham kam. Haligi qora ho'kizning ustidagi oq tukdek ular. Hech kim inkor qila olmaydi bugun. 13 yosh, 14 yosh qizlarda yigiti yo'g'i yo'q. Chiqargan qonunning voqelikka to'g'ri kelyaptimi buni qara? Nimaga kibr qilasan? 18 yoshga yetganni voyaga yetmagan deb. Nimaga islomning hukmini yomon ko'rasan? Islom bunaqangi seni riyokorona hukmlaringga qarab balandparvozlik bilan hukm qo'ymaydi. Voqelikdan kelib chiqib hukm qo'yadi. Sen istaysanmi, istamaysanmi? U qiz bola 9 yoshdan 10 yoshdan balog'atga yetadi. Hatto hali hayz ko'rmagan bo'lsa ham to'shakka yarayaptimi? U xotin bo'la oladi. Albatta kimga zulm qilib uni zo'rlashni nazarda tutmaydi. To'shakka yarasa deyiladi. Sen istamasang ham bugun yarab qo'yyapman 13 yosh qizlar to'shakka. 14 yosh qizlar. Ana shuni inobatga olib islomda o'shalarning hukmini ham joriy qilingan mana. Kibr qilib bu dunyoviy qonunlarda aytgandek mana voyaga yetmaganlar nikohi, u nosahih nikoh demagan uni. Ana o'sha qizlar demak yerga tegib ajrashsa ularning iddasi 3 oy bo'ladi endi. Chunki hayz ko'rmaydi u. Hayz ko'rmasa homila ham bo'lmaydi desa bo'lishi mumkin. Shu ehtimolni oldi olingan. Nasab shu darajada avaylangan islomda mana. Imom Shofiyning hikoya qilingan aytadilar, "Men ro'aytu jaddatan 11 sana." 21 yoshlik buvini ko'rdim deganlar. Imom Shofiy. Nima degani bu? Bir qiz taxminan 10 yoshida turmushga chiqqan bo'lgan. Tuqqan 11 yoshida. Uni qizi 10 yoshga kirib, u ham tuqqan keyin erga tegib. Natijada ana o qiz 21 yoshda buvi bo'lgan. Ona ham emas, buvi. Tasavvur qilyapsizmi? Men ko'rdim deganlar Imom Shofiy shunaqa. Ana shularni ahkomlarini islomda inobatga olib, mana bayon qilib qo'yilgan. Ayting, islom bugun dunyoga javob bera olmaydi deyotganlar. Seni konstitutsiyang mana shunaqangi vaziyatlarga javob bera oladimi? Bera olmaydi. Islomni tuhmat qilmas, sen konstitutsiyang dunyo talablariga javob bera olmaydi. Mana hozir aytyapmiz 13 yosh, 14 yoshda tug'ib qo'yayotgan qizlar. Nima bo'ladi buni hukmi sen? Qani konstitutsiya bilan aytchi? Nima bo'ladi? Yo'q, javob yo'q unga. 18 yoshdan pastini nikohini nikoh sanayman deb qo'ygan. Ana shuni aytadilar, afa hukmal jahiliyati yabg'un. Shunaqangi jahiliyat hukmi kelamiz unga. Va man ahsanu minallohi hukman liqawmin yuqinun. Iymon keltirgan qavmga Allohning hukmi qanday ham yaxshi. Bundan yaxshisi bormi? Keyin Alloh aytadi va ulatul ahmali ajaluhunna ayyadona hamlahunna. Homiladorlarning iddasi homilasini qo'yganicha. Bu tushunarli. Ehtimol u bir kun bo'lishi mumkin. Iddasi tugab ketadi shu bilan. Chunki shundan keyin ma'lumda o'zi bachadoni toza, boshqa yerga tegaveradi. Ehtimol 9 oy kutishligi mumkin. Hatto erilganda ham xuddi shunaqa idda o'tiradi bu. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytganlar, kim xohlasa men la'natlashaman u bilan. Mana shu oyat Taloq surasining 4-chi oyati, kichkina Niso surasi deganlar. Uzun Taloq uzun Niso surasidan, ya'ni Baqara surasidan, Baqara surasidagi erilgan ayollar 4 oy 10 kun idda o'tiradi degan oyatdan keyin tushgan bu deganlar. Ya'ni u undan istisno qilinadi mana bu Taloq surasining 4-chi oyati. Baqara surasining 234-chi oyatida 4 oy 10 kundan istisno qilinadi, ya'ni homiladorlarda iddasi 4 oy 10 kun emas. Homilasini tutguncha. Bunda deganlarining sababi Ali radhiyallohu anhu boshqacha hukm aytganlarda. Ikki muddatni uzoqrog'i qaysi bo'lsa o'shani o'tiradi deganlar. Masalan bir ayol homilasini hali 1-chi, 2-chi oyida. Endi homilasi tutguncha idda o'tiradi deganlar. Bir ayol homilasini oxirgi oyida. Endi 4 oy 10 kun o'tiradi deganlar. O'shanga rad qilib Abdulloh Mas'ud aytganlar, kim xohlasa la'natlashaman demas. Haqiqatan Abdulloh Mas'ud radhiyallohu anhu ning ijtihodlari to'g'ri. Bunga chunki hadis ham dalil. Mana Imom Buxoriyda keladi Ummu Salama radhiyallohu anhodan. Subay'atul Aslamiyya degan ayolning eri qatl qilingan, shahid bo'lgan. U kishi homilador bo'lganlar. Subay'a shunda 40 kun o'tib bor yo'q eridan keyin homilasini tuqqan.
va sovchilarga bizani tayyorlana boshlagan. Ba'zilar buni inkor qilgan, sen hali to'lov mumkin o'tirishing kerak eringni azasida deyishgan. U kishi bo'lib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'raganlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam homilasini tuqqani bilan iddasi tugiganligini xabar qilganlar. 40 kun ichida demak. Undan kam bo'lsa ham hatto 1 soatdan keyin bo'lsa ham deyapmiz. Erilgandan keyin homilasini tug'dimi? Iddasi tugaydi ayol kishining. Endi homilador paytda iddasi deyilyapti qarang. Homilasini tuqquncha bo'ladi. O'zi homilador paytda taloq tushardimi demak? Taloq qilish mumkinmi? Mumkin ekan. Homilador paytda taloq qilish va taloq tushar ekan. Endi dunyoviy qonunlardagi jabrni qarang. Konstitutsiyani oila kodeksining 39 moddasida aytadi. Erkak kishi homilador ayolini ruxsatsiz uni taloq qilishi o'tmaydi. Ya'ni ajrashish mumkin emas deydi. Va tuqqandan keyin ham ayolini roziligisiz 1 yil mobaynida ayolini ajrashishi mumkin emas. Ariza berishligi. Bu qanaqa zulm bu? Erkak kishi majbur ekan. Urushsa ham, yiyishsa ham o'sha xotini bilan yashab yurish kerak ekan endi. Xotini homilador. Tuqqandan keyin 1 yil chidash kerak ekan. Ella xotin rozi bo'lsa mayli ekan, shunda ikkalasi kelishib ariza berishsa, ajratilsa bo'lar ekan. Islomga qayrat teskari deydi konstitutsiyasini. Yani. Sanog'i yo'q teskari joyini. Mana Alloh aytayapti, homilador holatda taloq bo'ladi. Idda o'tiradi, ajrashib ketaveradi shunda. Endi homila deganda nima nazarda tutiladi? Shunga ham to'xtalib o'tishimiz kerak. Masalan, bir ayolning bolasi tushib qoldi, u homilasi tushdi hisoblanadimi? O'sha bilan masalan taloq olgan bo'lsa, iddasi tugab ketadimi? Buni tafsirida Ibn Qudama rahimahulloh aytadilar, inson xilqati ko'rinib qolgan tarzida bolasi tushsa, o'sha bilan idda tugaydi. Inson xilqatiga kirmasdan turib tushsa, u idda hisoblanmaydi, u bilan hayz bilan idda o'tiradi deganlar. Bu inson xilqatiga kirishligi esa homilani odatda 80 kundan boshlanadi. Homilani 80-inchi kunidan. Shunda homila 80-inchi kunidan inson shaklini ola boshlaydi. Demak, shu 80-inchi kundan pastida tushib qolsa agar homilasi, u homilasi tushish bilan idda o'tirmaydi, hayz bilan idda o'tiradi. Undan yuqorisiga, ko'prog'iga tushib qolsa, unda haqiqatan homilasini tushishlik bilan idda o'tiradi. Shunga qarab o'lchanadi, ya'ni. Keyin Alloh aytadiki, qarang, yana 3-chi marta taqvoga urg'u beryapti. Va man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh uning ishidan unga yengillik beradi. Dohak rahimahulloh oyatining tafsirida aytadilar, va man yattaqillaha fi talaqi sunna yaj'alullohu lahu min amrihi yusran fi raj'a. Kim ana shunday qilib sunnatga muvofiq taloq qilsa, Alloh unga shu taloqda qaytishlikka yengilligini imkoniyat beradi. Ana 3 taloq bo'lmagan bo'lsa birdaniga shunda qayta oladi xotinini. Keyin bu taloq ahkomlari asnosida, idda ahkomlari asnosida yana kelayotganligi shu Allohga taqvo qilsa yengillik beradi deb. Shuni ifoda qiladiki, idda qiyinlashib ketishligiga ham gohida insonning betaqvoligi sabab bo'lar ekan. Masalan, bitta ayol xotini eridan taloq oldi. 9 oydan beri homilasini ko'tarib yuribdi, iddasi tugamayapti. 10-oyi ham tugamayapti iddasi. Yoki eridan taloq oldi, hayzi kelmayapti endi. 3 oyda bir hayz kelyapti. 9 oy hayz idda kutish kerak endi bu ayol. Ana shunaqa qilib iddasi qiyin bo'lib ketishligi bu erga ham jabr, xotinga ham jabr. Xotinga jabrligi tushunarlik, u erga tegmay kutish kerak shuncha vaqt. Erga jabrligi shuncha payt uni ta'minlash kerak endi. Ana shu betaqvolikdan bo'ladi. Alloh shu idda ahkomi asnosida taqvoga urg'u berib, kim taqvo qilsa ishini yengillatib beradi deganligi dalilki deyapmiz, osongina iddasi chiqib ketish bu erga ham ayolga ham qulay bo'lib, bu ham taqvodan bo'ladi. Shuningdan idda ahkomlaridan keyin ham yana taqvo eslatildi. Ammo yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Mana Subay'atul Aslamiy radhiyallohu anhu aytdik. 40 kun ichida iddasi chiqib ketdi, yangi yerga tegib ketdi. Yerdan motam qilib yuravermadi. Taqvosidan bu. Alloh yengilligini berdi ana shunaqa. Xullas, din va dunyo ishlarida hamma narsani yusro, yengilligini Alloh taqvoga bog'layapti. Dunyoying yengilligini bo'lishini istasang ham taqvo qil, oxiratingda yengil bo'lishligini istasang ham taqvo qil.
Mana shu Allohning so'zida Layl surasida o'tdik. Amma man a'ta va taqa va saddaqa bil husna fasana yasiruhu lil yusra dedi Alloh. Kim bersa Alloh uchun borini, taqvosini qilsa, tasdiqlasa yengillikka muyassar qilamiz. Ammo man baxil va astig'na, kim qizg'anchiq bo'lsa, Allohdan o'zini behojat sanasa, yolg'onga chiqarsa, uni qiyinchilikka muyassar qilamiz degan. Hamma sohada, hatto masalan ilm olmoqchisiz. Alloh ilmingizni osonlashtirib berishini istasangiz, nimani o'qishingiz, nimani o'qitish kerakligini Alloh sizga ilhom qilishini taqvo qiling. Shunda Alloh osonlashtirib ketaveradi yo'lingizni. Qiyinlashtirib ketayotgan bo'lsa, bu taqvosizlikdan. Ibodatga dangasalik qilyaptimi? Inson bilsinki taqvosiz. Bir insonga Alloh ibodatini oson qilib qo'yganmi? Bilsinki buning taqvosidan dalil. Va ishlar yurishligi ham xuddi shunday. Taqvodan yurishmay nima ishga bosh tursangiz, hech narsani uddo qila olmayotgan bo'lsangiz, bu ham qandaydir bir taqvosizlikdan bo'ladi. Rizq ham xuddi shunday dedik. Endi bu yerda bir savol tug'iladi. Gohida ba'zi fosiqlarni ko'ramiz, masjidga botib yotdi, hamma sohaga ishiga Alloh bir rivoj berib qo'ygan-ku. Bu istidroj deyiladi. Ya'ni Alloh uni berib halok qiladi. Xo'p, qayerdan bilamiz? Alloh bizga Alloh asrasin halok qilish uchun beryaptimi ishimizni oson qilib? Yoki taqvo qilganimizdan oson qilib beryaptimi? Qayerdan bilamiz? Siz agar ma'siyatlardan tavba qilmay, hamma ishingiz oson bitib ketayotgan bo'lsa, bilingki bu istidroj. Alloh halok qilish uchun oson qilyapti ishlaringizni. Agar siz mu'minman desangiz, oxiratga harakat qilayotgan bo'lsangiz, lekin ba'zi betaqvoliklaringiz bor, o'sha uchun Alloh sizga ishingizni yurishtirmayotgan bo'lsa, mana bu tanbih sizga deyiladi. Taqvo qiling, o'sha ishingizni oson qilib beradi. Mana shundan bilinadi, siz ma'siyatda bardavomligingiz, shunga qaramasdan ne'matlar kelaverishligi bu istidroj, qo'rqish kerak, xursand qiladigan narsa emas. Men taqvo qilyapman ekan, shuning uchun oson bo'lib ketyapti hamma ishim deydigan narsa emas bu. Keyin Alloh aytadiki, "Zalika amrullohi anzalahu ilaykum", mana shu Allohning amrlaridir, yuqorida o'tgan hamma narsalar. Allohning hukmi bu. Hozirgi zamon tilida aytganimiz mana shu oila kodeksiga tegishli ahkomlar bular. Hamma narsani tushirib berdi Alloh. Salmon radhiyallohu anhu ga aytishgan, "Ey sizlarni diniylar, payg'ambarlar hamma narsani o'rgatar ekan sizlarga." deganda u kishi, "Nam, ajal" deganlar. Hatto al-qiroa hamma narsani o'rgatadi. Hatto hojatni qanday tozalashni ham o'rgatadi deganlar. Nechta tosh ishlatish kerak, qiblaga qaramaslik kerak, qanday tozalash kerak, hammasini o'rgatgan. Islom shu, hamma narsaga javob bergan. Wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi. So'ngra aytadi Alloh, kim Allohga taqvo qilsa, 4-chi marta taqvoga buyruq mana qarang. Bu ajablanarlik narsa. Bejizga kelayotganligi yo'q. Taloq, idda, oila masalalarida 4 martalab takror va men yettaqilla va men yettaqilla. Ana shuni aytayapmiz, oila bo'lishini istasangiz ham taqvo qiling. Ajrashgandan keyin yana yangidan oila qurishingiz oson bo'lishligini istasangiz ham taqvo qiling. Va men yettaqilla yukaffiru anhu sayyiati. Kim Allohga taqvo qilsa, uning yomonliklarini kafolat qiladi va yu'zim lahu ajra va unga ajrini buyuklashtirib beradi. Bu endi oxiratdagi foydasi taqvoning. Al-muhim din u dunyoda yusroni yengillikni berar ekan taqvo. Ya'ni dunyo oxiratda desak to'g'riroq bo'ladi. Bundan keyin tarovdan keyin kelib chiqadigan nafaqa pullari, bolalarga belinadigan nafaqa pullari haqida gapiriladi. Inshaalloh keyingi darsda 6-chi oyatdan davom ettiramiz. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk.